Bir hujayralilar, soxta oyoqlilar sinfi. Soxta oyoqlilar eng sodda tuzilgan bir hujayralilar. Oddiy amyoba ularning tipik vakili hisoblanadi. Amyoba to'kilgan barglar va xas cho'plar bilan ifloslangan ko'lmak suvlar tubida hayot kechiradi. Amyoba sitoplazmasi qaysi tomonga oqib o'tsa, tanasining o'sha tomoni bo'rtib chiqib, soxta oyoq deb ataladigan o'simta hosil qiladi. Amyobaning harakatini bir tomchi suvning oqishiga o'xshatish mumkin. Amyoba bakteriyalar, mayda suv o'tlari va organik qoldiqlar bilan oziqlanadi. Amyoba ikkiga bo'linish yo'li bilan jinsiz ko'payadi. Buning uchun yadroning hajmi ortib, uning qobig'i yemiriladi. Sitoplazmaga chiqqan yadro moddalari hujayralarning ikki tomoniga teng taqsimlanadi. Tezda hujayralarning ikki tomonida bittadan yadro hosil bo'ladi. Amyoba tanasi ham cho'zilib, o'rtasidan ingichkalashadi va ikkiga ajraladi. Soxta oyoqlilarning xilma-xilligi. Dengizlarda ohak chig'anoqli soxta oyoqlilardan foraminiferalar va kremniy qum skeletli nursimonlar ko'p uchraydi. Bundan bir necha million yil ilgari yashab, qirilib ketgan foraminiferalar chig'anoqlari qoldig'i hozirgi ohaktosh konlarini hosil qilgan.